Niva Urban 2020 yilda ishlab chiqarilgan. 16 diska ballonda, motorida ходовой da umuman ishi yo'q. 4 поколение propan, tabletka qo'yilmagan. Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, аккуратный holatda, 128 ming yurgan. Сиденье обогрев, konditsioner, rul gidrolika, oynalar knopka. Orqa сиденье мочалка lari ham ezilmagan. Yaxshi holatda. Краска sini tekshirib olasizlar. Ko'ryapsizlar. Bagaji ham keng mashinamizni. Opa, mana. Mana shu mashinani, do'stlar, 9,5 mingdan kelishtirib berilamiz, gem beriladi. Motorni ishlashini ko'rib turibsizlar mana. Xullas, mana shu mashinamiz sizni uyaltirmaydi. Kimga qiziq bo'lsa, pastda raqamlarimni qoldiraman, telefon qilishlaringiz mumkin.